21-24 aprel kunlari Super Ligada 7-chi tur bahslari o'tkazildi. Natijalar bilan saytimiz orqali xabar berib bordik. Ushbu turda bir qator qiziqarli o'yinlar, o'ziga xos qarama-qarshiliklar kuzatildi. Surxon Nasafning alamini oldi. Bunyodkor 7-chi turga kelib mag'lubiyatga uchradi. Nevchi oxirgi daqiqalarda g'alabani qo'ldan chiqardi. Sog'diyoni ko'plab hujumlarining faqatgina bittasidan foydalandi. OKMK birinchi golini urdi, biroq paxtakor comeback qildi. Navbahor Vodiy derbisida ishonchli hisobda zafar quchdi. Shu bilan birga lochilar bu mavsum safardagi ilk g'alabasiga erishdi. Andijon kutilmaganda Metallurg darvozasini 5 bor ishg'ol etdi. Nasaf qarshida Olimpikka imkoniyat qoldirmadi. Endi esa ushbu turda kiritilgan eng chiroyli gollarni taqdim etamiz. Futbolda omad juda muhim. Ayniqsa hujumchi uchun. Zatilla Abdullayev maydonga tushdi-yu, oradan 14 soniya o'tib darvozani ishg'ol qilmoqda. Bu murabbiyning futbolchi almashtirishdagi topqirligi, ammo yakunda Neftchi g'alabani ushlab qola olmadi. Dokuzuncu o'rinda ham Neftchi vakili. Farg'onaliklar ushbu bahsdagi birinchi golni ham chiroyli tarzda urishdi. Buxoro posboni topga chiqishda xatoga yo'l qo'ydi. Natijada Ulug'bek Hoshimov darvozabonsiz qolgan darvozaga boshi bilan gol urdi. Himoyachilar har qancha harakat qilmasin, zarbani bartaraf eta olmadi. Andijonlik muxlislar Rubin Xebayga katta umid bog'lagan. Legioner hujumchi ham ularning ishonchini oqlashga urinmoqda. Xebay Metallurgga qarshi o'yinda hat-trik qildi. Futbolchining birinchi goli esa 8-chi o'ringa loyiq ko'rildi. E'tibor bergan bo'lsangiz, Xebay topga oxirgacha intildi. Yiqilganda ham hakamdan penalti so'ramadi. O'rnidan turdi-yu, to'pni to'rga yo'lladi. Husniddin Aliqulov Nasafning xalaskori. Qarshiliklarning bu mavsumdagi g'alaba keltiradigan gollariga mualliflik qilyapti. Himoyachi bo'lishiga qaramay dublga erishdi. Odatda himoyachilar havolatib berilgan uzatmalardan samarali foydalanadi. Aliqulov ham shunday futbolchi. Lima bilan Husniddinning pozitsiyasini almashtirib qo'ysa, Aliqulov to'pralar bahsida Cherandan o'tib ketishi mumkin. Hozir Husniddin aynan Dragondan ortda qolmoqda xolos. Cheranni gollar o'nligiga qo'shmasa bo'lmaydi. U golni noziklik bilan uradiki, oddiy tarzda darvozani ishg'ol qilmaydi. Dragon boshi bilan to'pni posbonning bo'yidan parashyut qilib tashlab qo'ydi. Cheranda ham Ronaldoda bo'lgani kabi golni his qilish qobiliyati bor. Gol urayotgan vaziyatni ko'ring, balki Cristiano'ning harakatlari yodingizga tushar. Qarang-a, mana shu bizni kallamizga kelmabdi-ya. Biz sizni kallangizga qo'yilar. Biz sizni kallangizga hammamizni qo'yilamiz. Surxon chempionatining quvnoq jamoasiga aylanib bormoqda. Termizliklar mag'lubiyatsiz odimlayotgan Bunyodkorni to'xtatdi. Birgina gol uchrashuv taqdirini hal etdi. Qaldirg'ochlar posboni 2 bor to'pni qaytardi. Suhrob Sultonov yana nima qilsin? Asilbek Jumayev qaytgan to'pni kuchli zarba bilan darvozaga kiritdi. Yana o'sha Xebay hujumchi jamoasining chiroyli kombinatsiyasini muvaffaqiyatli yakunladi. To'g'riroq qilib aytganda, Ilhom Abdug'aniyev va Abdurahmon Komilov kirita olmagan to'pni darvozaga qiyinchiliksiz joylab qo'ydi. Kombinatsiyaga shunchaki 5 baho qo'ysa arziydi. Urshid G'iyosov ham kam gol uradi, lekin uning harakatlarida joziba bor. Aslida-ku bu vaziyatda Xurshidnikidan ko'ra sherigi Shohrux Gadoyev tepgan to'p darvozaga kirganda kamida 2-chi o'rinni band etgan bo'lishi mumkin edi. Ammo G'iyosov ham chiroyli tarzda gol urdi. Faqatgina hisobni birinchi bo'lib ochgan OKMKga hech bo'lmasa durangni ushlab qolish nasib etmadi. Andijon bilan bahsda Metallurg futbolchilarini tushunib bo'lmadi. Bekobodliklar bir-birini tushuna olmadi. Suhrob Berdiyev markaziy himoyachining tushunarsiz harakatidan foydalandi. Metallurg Tottenham rolida.
Mavsum boshida Oston O'runovni Navbahorda ko'rib biroz hayron qolgandik. Aslida ku hali ham hayronmiz. Uning harakatlari, tezligi, driblingidan. Ancha vaqt jamoasiz qolgan futbolchi hali ham yaxshi formada ekan. Rossiya klublarida o'rnini topa olmagan futbolchi chempionatimizga kelib, eng kuchli jamoalardan birida doimiy o'yin amaliyoti o'tab yurgandik taassurot qoldirdi. Ostonning urgan goliga bahona o'zingiz bering. O'runov klubsiz qolgan paytlari Srechko Katanes bejizga uni terma jamoaga jalb etmagan ekan.